Assalomu alaykum yurtdoshlar, tezkor xabarlarni yetkazishni davom etamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang va obuna bo'lishga harakat qiling. Bu xabarni hammaga tarqating. Koronavirus kasalligini davolash uchun preparat taqdim etildi. Rossiya Federal tibbiy to'lov agentligi kasallik infeksiyasini davolash uchun Maxlofix preparatini asosida yaratilgan preparatni taqdim etdi. Qayd etilishicha, qayta ishlab chiqarish markaziy davolash sxemasi, davolash sxemasini Xitoy, Fransiya tajribasini inobatga olgan holda ishlab chiqarilgan. Yuqori silliqligiga ega preparat kasalligini hujayralarning tarqalishini tasdiqlashini bloklaydi va ko'payishini oldini oladi. Nexlofni harakati esa kasallikni tufayli javoban kelib chiqadigan yallig'lanish holati faollashishiga to'sqinlik qiladi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi tibbiy biolog agentligi ma'lum qildi. Ishlarni sog'liqni saqlash tavsiyalari ro'yxatiga kiritishni taklif qilinmoqda. Sizlarga bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shu edi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni kuzatishni davom eting.